Birinchi savolimizning yechimini demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, masalani ishlash uchun biz Venn diagrammalaridan foydalanamiz. Demak, mana bu doira bu matematiklar to'plamini bildiradi. Bu doira esa bizda fiziklar to'plamini bildiradi. Ikkita doira kesishgan mana bu qism esa ham matematik ham fiziklar to'plamini bildiradi. Endi bizda aytilganki, matematiklarning 3 dan 1 qismi mana shu qismga teng, fiziklarning 7 dan 1 qismi esa mana shu qismga teng. Agar biz mana shu qismdagi odamlar sonini x deb belgilab oladigan bo'lsak, unda jami matematiklar sonini topish uchun shuni 3 ga ko'paytirishimiz kerak. Shunda matematiklar soni jami 3x da chiqadi. Fiziklar sonini topish uchun esa mana shu qismni 7 ga ko'paytirishimiz kerak. Shunda jami fiziklar soni 7 x ga teng chiqadi. Endi bizga aytilganki, fiziklar soni matematiklar sonidan 12 ga ko'p deylik. Demak, 7x dan 3x ayiradigan bo'lsak 12 chiqishi kerak. Bundan 4x 12 ga teng, x esa 3 chiqadi. Ya'ni ham matematik ham fizik bo'lgan odamlar soni 3 ta. Bizga aytilganki, matematik lekin fizik bo'lmagan odamlar soni nechta deyilgan? Demak, matematiklar to'plamidan fiziklarnikini chiqarib tashlashimiz kerak. Shunda bizda mana bu qism qoladi. X o'rniga 3 qo'yadigan bo'lsak, 2 kira 3 bizda 6 ta odam bizda matematik lekin fizik emas. To'g'ri javob esa bizda A javob bo'ladi. Ikkinchi savolimizning yechimi demak ifodaning qiymatini topishimiz kerak ekan. Ifodaning qiymatini topish uchun esa qavslarni ochib olamiz. Demak, birinchi qavs ochadigan bo'lsak, bu ifodaning o'zi hosil bo'ladi. Ikkinchi qavs ochadigan bo'lsak, mana bu minus, bu plyusga ham ta'sir qiladi va natijada 15 dan 18 ham ayirishda chiqadi, 1/2 dan 1 ham ayirishda chiqadi. Endi birinchi qavsdagi mana bu ikkalasini qo'shib oladigan bo'lsak, bunga 3 tadan, bunga 5 tadan beramiz. Natijada bizda kasr qismini qo'shganimizda umum maxraj 15, 3 ga 5 ni qo'shsak 8 hosil bo'ladi. Butun qismdan qo'shsak esa 2 ga 1 ni qo'shsak 3 hosil bo'ladi. Demak, 3/2 dan 1 qo'shilgan 3/15 dan 8 ayrilgan. Mana bu ifoda 15 dan 8 yana ayrilgan 1/2 dan 1. Endi qulayroq hisoblash uchun mana bu 3/2 dan 1 dan 1/2 dan 1 ni ayiradigan bo'lsak, kasr qismini ayirsak 0 bo'ladi. Butun qismlar 3 dan 1 ni ayirsak 2 hosil bo'ladi. Endi bu ikkalasini ayira oladigan bo'lsak, demak 15 dan 8 dan 15 8 ayiramiz. Ya'ni kasr qismini ayiradigan bo'lsak 0 chiqadi. Butun qism 3 dan 0 ni ayiradigan bo'lsak 3 chiqadi. Demak 2 ga 3 ni qo'shadigan bo'lsak, natija bizda 5 ga teng chiqadi. To'g'ri javob esa bizda C javob bo'ladi. Uchinchi savolimizning yechimi demak, mahsulotning narxini x deb belgilab oladigan bo'lsak, 20% chegirmadagi narxi topib olamiz. X dan 20% x ni ayiramiz. Demak 80% x qoladi. 80% x bizda 0.8 x ga teng. Endi yana necha foiz chegirma qilinsa, yangi narxi umumiy chegirma miqdori 44% tashkil etadi deyilgan. Demak, 2 marta chegirmadan keyingi narxini topib olamiz. Buning uchun esa x dan 44% x ni ayirishimiz kerak. Demak, 56% x qoladi. Bu degani 0.56 x ga teng. Endi mana bu narx nechadir foiz chegirma qilingandan keyin 0.56 x ga tushib qolgan. Demak, mana shu narxni o'zini 100% deb olamiz. Chegirma narxini, ya'ni chegirib tashlangan narxi bu 0.8 x dan 0.156 x ayiradigan bo'lsak, 0.124 x bo'ladi. O'sha buning necha foizini tashkil qilishini topishimiz kerak. O'shani biz demak y foiz deb olamiz. Endi y topish uchun buni bunga ko'paytirib turib 0.18 x ga bo'lishimiz kerak. Demak, y teng 0.124 x ko'paygan 100 bo'lingan 0.8. Mana shundan y topadigan bo'lsak, bizda 30% chiqadi. Ya'ni mahsulot dastlab 20% chegirma qilinib, keyin yangi narxi 30% chegirma qilinadigan bo'lsa, umumiy 44% chegirma qilingan bo'ladi. Shunday qilib bizda to'g'ri javob B javob bo'ladi. To'rtinchi savolimizning yechimi demak 4 gektar 3 sentner 24 kvadrat metrni kvadrat metrga o'chirishimiz kerak. Bizda 4 gektar yuzani ifodalaydi, sentner og'irlikni ifodalaydi va kvadrat metr ham yuzani ifodalaydi. Demak, yuza va og'irlik orasida umumiy bog'lanish bo'lmaganligi uchun bu yerda bizda noto'g'ri bog'lanish berilgan. Shuning uchun bizda to'g'ri javob D javob bo'ladi. 5-savolimizning yechimi demak, kubning qirrasini A ga teng deb olamiz. Dastlab uning hajmi V1 teng A ning kubi edi. Endi ikkinchi holatda faqat balandligi 3 marta oshirilgan. Ya'ni eni va bo'yi o'zgartirilmagan, A holatida turgan. Balandligini 3 marta oshiradigan bo'lsak, A ni 3 ga ko'paytirsak, balandligi 3A bo'ladi. Endi bu parallelepipedning hajmini topishimiz kerak. Buni topish uchun esa eni, bo'yi va balandligini ko'paytiramiz. A ni va 3A ni ko'paytiradigan bo'lsak, 3 ta A ning kubi chiqadi. Endi ikkitasining ayirmasi bizda 54 ga teng deyilgan. Demak, 3 ta A ning kubidan ayiramiz A ning kubini 54 ga teng. Bundan 2 ta A ning kubi 54 ga teng. Ikkini bo'lish qilib o'tkazadigan bo'lsak, A ning kubi 27 ga teng. Bundan A teng chiqadi 3 ga. Bizdan dastlabki kubning tomoni nechaga teng deb so'ralgan. Dastlabki kubning tomoni bizda A ga teng edi. Topdikki, bu 3 sm ga teng. To'g'ri javob esa bizda A javob bo'ladi. 6-savolimizning yechimi demak, sonlar ketma-ketligi berilgan 11 dan 21 gacha mulohazalarni demak tekshirishimiz kerak ekan. Demak, ularni tekshirish uchun avval mulohazalarda ishlatilgan
juftlar, toqlar, tub va murakkab sonlar nechtaligini topib olamiz. Demak, juft sonlar bizda 5 ta, toq sonlar 6 ta. Tub sonlar 4 ta, murakkab sonlar esa 7 ta. Demak, birinchi mulohaza berildi. Tub chiqish ehtimoli ixtiyoriy son olinganda toq chiqish ehtimoliga teng deyildi. Demak, tublar soni 4 ta edi, toqlar soni 6 ta edi. Toqlar soni ko'proq bo'lganligi uchun toq chiqish ehtimoli tub chiqish ehtimolidan kattaroq bo'ladi. Shuning uchun birinchi mulohaza bizda noto'g'ri bo'ladi. Endi ikkinchi mulohazaga o'tamiz. Toq chiqish ehtimoli juft chiqish ehtimoliga teng deb berilgan. Toqlar soni 6 ta edi, juftlar soni 5 ta edi. Demak, toqlar soni ko'p bo'lganligi uchun uni ehtimoli ham kattaroq bo'ladi. Shuning uchun ikkinchi mulohaza ham bizda noto'g'ri. Uchinchi mulohazaga o'tamiz. Murakkab chiqish ehtimoli tub chiqish ehtimolidan katta deyilgan. Murakkablar soni 7 ta, tub sonlar soni 4 ta. Demak, 7 4 dan katta bo'lganligi uchun murakkab son chiqish ehtimoli kattaroq bo'ladi. Shuning uchun bizda uchinchi mulohaza to'g'ri. Demak, nechta mulohaza to'g'ri deb berilgan? Bizda faqat bitta mulohaza to'g'ri bo'lganligi uchun B javob to'g'ri bo'ladi. 7-chi savolimizning yechimi, demak, A va B shaharlar berilgan. A shahardan demak, yengil mashina yo'lga chiqdi 80 km/soat tezlikda. Oradan 2 soat o'tib B mashina yo'lga chiqdi 60 km/soat tezlikda. 2 soatdan so'ng ularning o'rtalari orasidagi masofa A shahardan qancha uzoqlikda bo'ladi deyilgan. Demak, bizda A dan chiqqan yengil mashina avval 2 soat yurdi, keyin yana 2 soat yurdi. Shunday qilib jami 4 soat yurdi. 80 km/soat tezlikda yuradigan bo'lsa, 4 soatda jami 320 km masofa bosib o'tib, mana shu nuqtaga yetib keldi. Endi B dan chiqqan yuk mashinasi 2 soat yurdi, 60 km/soat tezlikda. U 2 soatda 60 tezlik bilan yuradigan bo'lsa, 120 km masofani bosib o'tgan va mana bu nuqtaga kelgan. Endi shu ikkita nuqtaning o'rtasidagi masofani topish uchun jami uzunligini 2 ga bo'lishimiz kerak. Demak, jami uzunlik topish uchun 120 km ni, orasidagi masofa 360 km ni va mana bu ikkita nuqta orasidagi masofa 320 km qo'shishimiz kerak. Qo'shadigan bo'lsak, bizda 8 km chiqadi. Demak, o'rtadagi nuqta bu nuqtadan ham 400 km masofada joylashgan. Endi mana bu va A nuqtalar orasidagi masofa so'ralgan. Demak, bu nuqtadan bungacha masofa 400 km bo'ladigan bo'lsa, 320 km ni ayirib tashlaymiz. Shunda mana bu masofaga qoladi 80 km. Shunday qilib bizda to'g'ri javob B javob bo'ladi. 8-chi savolimizning yechimi, demak, kasrlar ketma-ketligi berilgan. 2 dan 1, 3 dan 1, 4 dan 1, 5 dan 1 va hokazo 49 dan 1 va 50 dan 1. Mana shu kasrlardan nechtasi bizda chekli o'nli kasr bo'lmaydi deyilgan. Buni topish uchun esa biz jami kasrlar sonidan chekli o'nli kasr bo'ladiganlar sonini ayirib tashlaymiz. Demak, bizda chekli o'nli kasr bo'lishi uchun mahrajdagi son tub ko'paytuvchilarga ajratilganda faqat 2 va 5 qatnashi kerak. Ya'ni 2 va 5 dan boshqa sonlarga bo'linmasligi kerak. Demak, mana shu yerda bizda 2 ga bo'linadigan sonlar yozib chiqamiz mahrajdagi sonlar orasidan. Demak, 2 ga bo'linadigan sonlar, faqat 2 ga bo'linadigan sonlar 2, 4, 8, 16 va 32. Endi faqat 5 ga bo'linadiganlar yozib chiqamiz, 5 va 25. Endi 2 ga ham 5 ga ham bo'linadiganlar yozib chiqamiz, 10, 20, 40, 50. Ya'ni mahrajida mana shu sonlar turgan kasrlarimiz bizda chekli o'nli kasr bo'ladi. Bularning soni esa bizda 11 ta. Demak, bu yerdagi jami kasrlar soni demak 1 dan boshlanganda edi 50 ta bo'lardi, 2 dan boshlangani uchun 49 ta bor. 49 tadan 11 dan olib tashlaydigan bo'lsak, 38 ta kasr bizda chekli bo'lmagan o'nli kasr orasiga kiradi. Demak, to'g'ri javob bizda D javob bo'ladi. 9-chi savolimizning yechimi, demak, azza o'ylagan sonni x deb oladigan bo'lsak, shu son o'zining 4 dan 1 qismidan 15 ga katta. Demak, x teng x taqsim 4 qo'shilgan 15 ga. Demak, buni chap tarafga olib o'tadigan bo'lsak, x ayrilgan x taqsim 4 15 ga teng. Demak, 4 dan 1 qismini oladigan bo'lsak, 4 dan 3 qismi qoladi. Ya'ni 4 dan 3 x bizda 15 ga teng. X topish uchun 4 ni ko'paytirish, 3 ni bo'lishga o'tkazamiz. Demak, 4 ko'paytirilgan 15 bo'lingan 3. 15 va 3 ni qisqartiradigan bo'lsak 5 qoladi. 4 kere 5 20 bo'ladi. Shu sonning raqamlari yig'indisi so'ralgan. Demak, 2 bilan 0 ni qo'shadigan bo'lsak, natija bizda yana 2 chiqadi. To'g'ri javob demak bizda A javob ekan. 10-chi savolimizning yechimi, demak, biz mana shulardan kichigi ularning minimumi deyilar ekan, bulardan esa eng kattasi ularning maksimumi deyilar ekan. Demak, 32, 25 va 26 ning eng kichkinasi bizda 25. Demak, minimum mana shu ifoda bizda 25 ga teng. Qo'shilgan. Demak, mana bu uchala sondan eng kattasi bizda 81 ga teng. Demak, maksimumi mana shu ifodalar maksimumi bizda 81 ga teng. Ayrilgan. Endi minimum topishimiz kerak. Mana bularni hisoblab olganimizdan keyin. Demak, bular bizda minimum 46 bilan 83 ga 46 ga teng va maksimum 21 bilan 45 ning maksimumi kattasi 45 ga teng. Endi demak, bu ifoda 46 ga teng, bu ifoda 45 ga teng.
Endi shularning minimumini topishimiz kerak. Demak, 46 bilan 45 da minimum bizda 45 ga teng. Demak, 25 ga 80 ni qo'shsak 106, aytishimiz kerak 45 ni. Ayiradigan bo'lsak, natija bizda 61 ga teng chiqadi. Demak, ifodaning qiymati bizda 61 ga teng chiqdi. To'g'ri javob bizda A javob bo'ladi. 11-savolimizning yechimi, demak, javoblarda keltirilgan sonlardan qaysi birining tub bo'luvchilar soni qolganlarnikidan ko'proq deyilgan. 60 ning tub bo'luvchilar 2, 3, 5 3 ta, 80 ning tub bo'luvchilar 2 va 5 2 ta, 48 ning tub bo'luvchilar 2 va 3 2 ta, 56 ning tub bo'luvchilar 2 va 7 ta. Demak, 2 ta qolganlardan ko'proq bu 60 ta, ya'ni A javobda keltirilgan sonda qolganlardan ko'proq ekan. Shuning uchun bizda to'g'ri javob A javob bo'ladi. 12-savolimizning yechimi, demak, kamronning bitta qadamining uzunligi 70 sm, afzalning bitta qadamining uzunligi esa 75 sm. Demak, nechadir qadamda ularning qadamlari ustma ust tushadigan bo'lsa, shu holatda eng kami necha metr masofada ustma ust tushishini topishimiz kerak. Demak, eng kamini topish uchun shunaqangi masofaki 70 ga ham 75 ga ham bo'linadigan masofa bo'lishi kerak va o'shalardan eng kichkinasini topishimiz kerakligi uchun biz bu sonlarga ekok topishimiz kerak. Demak, 70 bilan 75 ni ekokini topadigan bo'lsak, bizda 1050 sm chiqadi. Demak, shunday qilib bizda to'g'ri javob B javob bo'ladi. 13-savolimizning yechimi, demak, bizda aytilganki, to'rtburchakning eni bo'yidan 4 sm ga uzun deyilgan. Demak, bo'yini biz x deb oladigan bo'lsak, unda eni x qo'shilgan 4 sm bo'ladi. Endi perimetr topishimiz kerak. Perimetr teng 2 ko'paytirilgan bu tomon uzunligi, bu tomon uzunligini qo'shamiz. X qo'shilgan 4. Demak, 2 ko'paytirilgan qavs ichida x ga x qo'shsak 2x qo'shilgan 4 bo'ladi. 2 ni ko'paytirsak 2 kere 2, demak 4x qo'shilgan 2 kere 4 8. Demak, perimetr mana shunga teng chiqar ekan. Javoblarda keltirilgandan qaysi biriga teng bo'la olmaydi deyilgan. Demak, A javobda 2 desimetr bo'lgan, bu 20 sm ga teng. Agar bizda x 3 chiqadigan bo'lsa, perimetr 20 sm chiqishi mumkin. Demak, A javobdagi 2 desimetr bo'la olishi mumkin. B javobga qaraydigan bo'lsak, 18 sm turibdi. Demak, x o'rniga 2,5 qo'yadigan bo'lsak, bizda bu ifodaning qiymati, ya'ni perimetr 18 sm chiqadi. C javobda 40 sm turibdi. Demak, x o'rniga 8 qo'yadigan bo'lsak, bizda perimetr 40 ga teng chiqadi. D javobda 7 sm turibdi. 4x qo'shilgan 8 ifoda hech qachon 7 ga teng bo'la olmaydi, chunki bizda x tomonni bildiradi, ya'ni bu bizda 0 dan katta son. Demak, D javobda keltirilgan 7 soniga teng bo'la olmaganligi uchun bizda D javob to'g'ri javob bo'ladi. 14-savolimizning yechimi, demak, mana bu son berilgan. Shu sonning raqamlari yig'indisini 3 ga bo'lganda qoldiq toping degan. Demak, raqamlarni qo'shib chiqadigan bo'lsak, bizda 33 chiqadi. 3 ga bo'ladigan bo'lsak, 11 u qoldiq qolmaydi. Ya'ni bizda 0 qoldiq qoladi. Shunday qilib bizda to'g'ri javob D javob bo'ladi. 15-savolimizning yechimi, demak, quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, ko'p-tok A va B devorlar orasida urilyapti va devorlar orasidagi masofa bizda 4 metrga teng deb berilgan va har ikkita devor orasidagi urilishda u 2 metr oldinga suriladi deyilgan. Demak, birinchi urilish C nuqtadan boshlandi va D nuqtaga borguncha u 2 metr oldinga suriladi. Ya'ni mana bu masofa bizda 2 ga teng. Va keyin D nuqtadan mana bu ikkinchi urilishgacha bo'lgan masofani ham bosib o'tadi va yana 2 metrga suriladi. Shunday qilib bizda B devorda ikkita urilish orasidagi masofa 2 metr qo'shilgan 2 metr 4 metr bo'ladi. Bizda E nuqta to'g'ri kelyapti 12-marta urilishga. Demak, birinchi va 12-urilish orasida mana bu masofadan 10 bitta bo'ladi. Har bitta oralig'imiz demak 4 metrdan bo'ladigan bo'lsa, jami demak 44 metr bo'ladi C va E nuqtalar orasidagi masofa. To'g'ri javob bizda C javob bo'ladi. 16-savolimizning yechimi, demak, xuddi tepadagi masalada C da masofa qaysi oralig'da yotadi deyilgan. Demak, mana bu uchburchakka qaraydigan bo'lsak, bu 4 metr, bu esa 2 metr. Demak, C da masofa bundan katta bo'lishi kerak. Demak, bundan katta bo'ladigan bo'lsa, 4 metrdan katta va uchburchak tengsizligiga ko'ra ularning yig'indisidan kichkina bo'lishi kerak. Ya'ni 4 ga 2 qo'shadigan bo'lsak 6 bo'lsa, C da masofa 6 dan kichkina bo'lishi kerak. Ya'ni 4 va 6 orasida yotadi C da uzunligimiz. Shunday qilib bizda to'g'ri javob C javob bo'ladi. 17-savolimizning yechimi, demak, uzunligi 36 metrga teng bo'lgan arqon berilgan. Arqonning markazini 4 metrga surish uchun qaysi tomondan qanday qismini kesib tashlash kerak deyilgan. Demak, o'zi markazini topib oladigan bo'lsak, o'ngdan va chapdan 18 metr masofa, ya'ni o'rtada turadi. Mana shuni 4 metrga suradigan bo'lsak, chap tomondan boshlab 14 metr masofada markaz joylashadi. Demak, o'ng tomondan boshlab ham 14 metr masofada markaz joylashishi kerak. Shunday qilib bizda yangi hosil bo'lgan arqonimizning uzunligi 14 ga 14 qo'shsak 28 metr bo'ladi. Demak, 36 metr 28 metr bo'lib qoldi. Ayiradigan bo'lsak 8 metr qismi kesib tashlangan bo'ladi. Demak, chapga surish uchun o'ngdan qirqib oldik va 36 metrdan 8 metr qismi qisqartiradigan bo'lsak 9 dan 2 qismi. Shunday qilib bizda o'ngdan kesishimiz kerak 9 dan 2 qismi. To'g'ri javob esa bizda B javob bo'ladi. 18-savolimizning yechimi, demak, mana bu katta ifodaning oxirgi raqamini topishimiz kerak. Demak, bizda takrorlanish bor.
mana bu 1 kara 5, 2 kara 6, 3 kara 7 va hokazo 10 kara 14 kara qismi mana shu yergacha qismi keyinchalik yana oxirgi raqam bilan takrorlanadi. Ya'ni 11 kara 15 bu 1 kara 5 bilan oxirgi raqam ustma tushadi. 12 kara 16, 2 kara 6 bilan oxirgi raqam ustma tushadi. 13 kara 17 3 kara 7 bilan ustma tushadi va hokazo 20 kara 24 bu 10 kara 14 bilan oxirgi raqam ustma tushadi. Shuning uchun biz mana bu 1 kara 5 qismidan 10 kara 14 kara qismigacha oxirgi raqamni topib turib, mana buni oxirgi raqamini va buni oxirgi raqamini qo'shib qo'ysa yetadi. Buni oxirgi raqami ham xuddi yuqoridagi bilan bir xil chiqadi. Ya'ni bunda ham 1 kara 5, 2 kara 6 va hokazo 0 kara 4 ketgan. Demak, buni oxirgi raqamini topish uchun oxirgi raqamlarni ko'paytirib chiqamiz. Demak, 1 kara 5 5 bilan tugaydi, 2 kara 6 2 bilan tugaydi, 3 kara 7 1 bilan tugaydi, 4 kara 8 2 bilan tugaydi, 5 kara 9 5 bilan tugaydi, 6 kara 10 0 bilan tugaydi, 7 kara 11 7 bilan tugaydi, 8 kara 12 6 bilan tugaydi, 9 kara 13 7 bilan tugaydi, 10 14 ga ko'paytirsak 0 bilan tugaydi. Demak, qo'shib chiqadigan bo'lsak bizda oxiri 5 bilan tugaydi. Demak, mana bu ifoda ham 5 bilan tugaydi, bu ifoda ham bizda 5 bilan tugaydi. Demak, 3 ta 5 ni qo'shadigan bo'lsak, ifodaning oxirgi raqami bizda 5 ga teng chiqar ekan. To'g'ri javob esa bizda D javob bo'ladi. 19-savolimizning yechimi demak, Kamronning uyga vazifasi Diyornikidan 2 marta kam. Ya'ni Kamron bajarish kerak bo'lgan, masalan, vazifasi Diyornikidan 2 marta kam bo'lsa, masalan, masalalar sifatida oladigan bo'lsak, Kamronda 10 ta bo'lsa, Diyorda 20 ta. Ya'ni Diyordagi vazifa 2 marta ko'proq. Davomida aytildi, Diyorning masala ishlash tezligi yoki vazifani bajarish tezligi Kamronnikidan 2 marta kam. Demak, Kamron vazifani 2 marta tezroq bajaradi. Shunday qilib bizda Kamrondagi vazifa 2 marta kam, lekin u tezroq ishlaydi 2 marta. Ya'ni u vazifani 4 marta tezroq bajaradi. Bizga aytilganki, Diyor 10:00 da vazifani boshlab 14:00 da tugatgan bo'lsa deyilgan, ya'ni 4 soat ishlagan bo'lsa, Kamronning ichida tugatgan deyilgan. Demak, Kamron ham 10:00 da boshladi. Diyor 4 soatda tugatgan bo'lsa, Kamron 4 marta tezroq bajarganligi uchun, ya'ni 4 marta tezroq tugatganligi uchun 4 soatda 4 marta kam vaqtda bajaradi. Ya'ni u 1 soatda bajaradi. Demak, 10:00 ga 1 soat qo'shadigan bo'lsak, 11:00 da tugatgan bo'ladi Kamron. Shunday qilib bizda A javob to'g'ri javob bo'ladi. 20-savolimizning yechimi demak quyidagicha ko'rinishda bo'ladi. Demak, mana shu ifoda bizda eng katta qiymatga erishadigan A va B'lar uchun mana bu ifodaning qiymatini topishimiz kerak ekan. Demak, bu eng katta qiymatga erishish uchun maxraj bizda kichkinaroq bo'lishi kerak. Maxraj bizda kichkinaroq bo'lishi uchun ayrilayotgan son kattaroq, qo'shilayotgan son esa kichkinaroq bo'lishi kerak. Ya'ni A ga eng katta raqam tanlayman, bu 9, B ga esa eng kichik raqam tanlayman, bu 0. Demak, A ni B ga ko'paytirsam 0 chiqadi va B ni qo'shadigan bo'lsam yana 0 chiqadi. To'g'ri javob esa bizda B javob bo'ladi. 21-savolimizning yechimi demak, Alibek dastlab 6 ta olma ko'chatini ekdi. Keyin esa ularning har ikkita olma orasiga ikkitadan olcha ekyapti. Demak, bu ikkita olma orasiga ikkita olcha ekadigan bo'lsa, shunaqa oraliqdan bizda 5 ta bor. Demak, 5 ta oraliqqa ikkitadan ekadigan bo'lsa, jami olchalar soni 10 ta bo'ladi, olmalar soni bilan 6 ta bo'ladi. Jami ekilgan ko'chatlar soni esa 16 ta bo'ladi. To'g'ri javob esa bizda A javob bo'ladi. 22-savolimizning yechimi demak, 5 xonali sonning birinchi raqami toq bo'lishi kerak va shu son o'zi juft bo'lishi kerak. Bu son o'zi juft bo'lish uchun oxirgi raqami demak juft bo'lishi kerak. Demak, kombinatsiyalar sonini hisoblaymiz. Demak, toq raqamlar birinchisiga 5 xil qo'ya olaman, ikkinchisiga 10 xil raqam qo'ya olaman, uchinchisiga 10 xil raqam, to'rtinchi xonaga 10 xil raqam, beshinchi xonaga esa 5 xil raqam qo'ya olaman, chunki bu 5 bo'lishi kerak. Shunday qilib bizda jami kombinatsiyalar soni 5 kara 5 25, 1000 ga ko'paytiradigan bo'lsak 25 mingta chiqadi. To'g'ri javob esa bizda D javob bo'ladi. 23-savolimizning yechimi demak, Suhrob o'ylagan kasrning mahraji bizda suratidan 6 ga kattaroq va uning qiymati 64 dan 40 ga teng. Demak, biz kasrni shunaqangi qisqartirib olishimiz kerakki, mahraji suratidan 6 ga katta bo'lishi kerak. Kasrni demak 4 ga qisqartiradigan bo'lsak, buni 4 ga bo'lsak 16 bo'ladi, 44 ga bo'lsak 10 bo'ladi. Rostdan ham mana shu holatda bizda mahraji suratidan 6 ga katta bo'ladi. Demak, Suhrob o'ylagan kasr 16 dan 10. Shu kasrning mahraj va suratining yig'indisi so'ralgan. Demak, 16 mahraj, 10 surat qo'shadigan bo'lsak, natija 26 chiqadi. To'g'ri javob esa bizda A javob bo'ladi. 24-savolimizning yechimi demak, ikkita teng uzunlikdagi arqon bizda birinchi holatda 5 ta bo'lakka bo'lindi, ikkinchi holatda esa 7 ta bo'lakka bo'lindi. Demak, biz kamroq bo'lakka bo'ladigan bo'lsak, bo'laklarimiz uzunroq bo'ladi. Ko'proq bo'lakka bo'ladigan bo'lsak, bo'laklarimiz uzunligi qisqaroq bo'ladi. Demak, ikkinchi holatda, ya'ni 7 ta bo'lakka bo'lganimizda har bir bo'lak 70 sm dan deb aytilgan. Unda mana shu arqon uzunligini topib oladigan bo'lsak, 7 ni 70 ga ko'paytirishimiz kerak, 490 sm chiqadi. Demak, bu arqon uzunligi 490 bo'ladigan bo'lsa, bunisi ham 490 bo'lishi kerak. Endi 5 ta bo'lakka bo'lingan, demak 495 ga bo'ladigan bo'lsak, 98 sm chiqadi. Ya'ni katta bo'lak uzunligi 98 sm ga teng ekan. To'g'ri javob bizda A javob bo'ladi. 25-savolimizning yechimi demak, shaklning yuzasini topish uchun quyidagi ikkita kesma orqali uni 3 ta bo'lakka bo'lib olamiz.
Demak, bu 1 birlik, mana bu yer 4 birlik, mana bu yoq 4 birlik, bu yer esa 2 birlikka teng. Mana bu bizda kvadratga teng bo'lganligi uchun tomoni 4 va 4 ga teng, yuzasi 4 karra 4 16 bo'ladi. Bu esa bizda to'g'ri burchakli uchburchak. Bu uchburchakning yuzasi, demak, to'g'ri burchakning yuzasining yarmiga teng. Shuning uchun 4 ni 1 ga ko'paytirib 2 ga bo'lamiz. Natijada bu yuza, mana bu uchburchakning yuzasi 2 ga teng chiqadi. Endi mana bu uchburchak yuzasini topamiz. Bu ham to'g'ri burchakli uchburchak. Demak, bu uchburchakning yuzasi mana bu yerdagi to'g'ri burchak yuzasining yarmiga teng. Demak, 4 ni 2 ga ko'paytirib 2 ga bo'ladigan bo'lsak, yana 4 chiqadi. Demak, jami yuzani topish uchun 3 ta bo'lak yuzalarning yig'indisini topishimiz kerak. Demak, 4 ni 2 ni va 16 ni qo'shadigan bo'lsak, bizda yuzalar yig'indisi, ya'ni katta shaklning yuzasi 22 ga teng chiqadi. To'g'ri javob bizda C javob bo'ladi. 26-savolimizning yechimi, demak, tenglamani yechishimiz kerak. Uni yechish uchun esa avval qavsdan ochib olamiz. Demak, 3 ni x ga ko'paytirsak 3x bo'ladi, qo'shilgan 3 ni 1 ga ko'paytirsak 3 bo'ladi. Qo'shilgan 2x ayrilgan 1 teng 47 ga. Demak, 3x ga 2x qo'shib oladigan bo'lsak 5x, 3 dan 1 ni ayiradigan bo'lsak 2 qoladi, teng 47 ga. 2 ni ayirishga o'tkazadigan bo'lsak 5x teng 45 ga teng ifoda hosil bo'ladi. Demak, x topadigan bo'lsak 45 ni 5 ga bo'lishimiz kerak, x teng 9 chiqadi. Ya'ni tenglamaning yechimi 9 ga teng ekan. To'g'ri javob bizda D javob bo'ladi. 27-savolimizning yechimi, demak, ko'pning hajmi qaysi formula orqali topiladi degan. Ko'pning hajmini topish uchun 3 ta qarasini ko'paytirishimiz kerak. Ya'ni a ni ko'paytiradigan bo'lsak, a ning kubi ifoda hosil bo'ladi. Demak, ko'pning hajmi mana shu ifoda orqali topiladi. To'g'ri javob esa bizda B javob bo'ladi. 28-savolimizning yechimi, demak, kvadrat ikkita diagonal o'tkazish orqali 4 ta uchburchakka bo'lindi. Demak, bu uchburchaklarning yuzalari yig'indisi teng bo'ladi. Yuzalar teng bo'ladi va yuzalar yig'indisini qo'shadigan bo'lsak, bizda katta kvadratning yuzasiga teng chiqadi. Endi bizda aytilganki, kvadratning yuzasi bitta uchburchak yuzasidan 27 ga ortiq deyilgan. Demak, kvadrat yuzasi bizda 4 ta uchburchakka teng. Bitta uchburchagimizni olib tashladigan bo'lsak, 3 ta uchburchak qoladi. Shu 3 ta uchburchak bizda 27 ga teng bo'lsa, bitta uchburchak yuzasini topib olamiz, 9 chiqadi. Demak, mana bu uchburchak yuzasi 9 bo'ladigan bo'lsa, jami kvadrat yuzasini topish uchun 4 ni 9 ga ko'paytiramiz, 36 kvadrat santimetr chiqadi. Demak, kvadratning yuzasi 36 kvadrat santimetr bo'ladigan bo'lsa, tomoni 6 santimetr bo'ladi. Bizdan perimetr so'ralgan. Perimetr topish uchun 6 ni 4 ga ko'paytiramiz. 24 santimetr chiqadi. Shunday qilib bizda to'g'ri javob C javob bo'ladi. 29-savolimizning yechimi, demak, 12 ning natural bo'luvchilari ichida eng kichigi va eng kattasining yig'indisi so'ralgan. Eng kichik natural bo'luvchisi 1, eng katta natural bo'luvchisi bu 12 ni o'zi. Qo'shadigan bo'lsak, natija bizda 13 chiqadi. To'g'ri javob shunday qilib bizda B javob bo'ladi. 13-savolimizning yechimi, demak, ikkita turli ikki xonali sonlar qo'shganimizda 3 xonali son hosil bo'ldi. Shu sonning eng kamida necha bo'lishi mumkin deyilgan. Demak, bizda eng kamida 3 xonali sonimiz 100 bo'lishi mumkin. Shu 100 ni hosil qila olamizmi degan savol bor. Ikkita turli ikki xonali sonni qo'shish orqali. Buni hosil qilishimiz mumkin. Masalan, 64 ga 36 ni qo'shadigan bo'lsak, ular turli va ikki xonali sonlar. Qo'shadigan bo'lsak 100 hosil bo'ladi. Demak, eng kamida bizda 100 chiqishi mumkin ekan. To'g'ri javob bizda B javob bo'ladi. 4-variant. 4-variantimizda ham 31 dan 35-savollarimiz bo'sh joylarni to'ldirishga qaratilgan savollar bo'lganligi uchun birinchi 31-savolga to'xtalamiz. 31-savolning javobi A bo'ladi, ya'ni the article. Did you know that for half the people in the world rice is the most important? Bu yerda the most bo'lishi uchun, ya'ni orttirma darajaga the article kelganligi uchun A variant grammatik jihatdan to'g'ri bo'ladi. 32-savol. 32-savolda to'g'ri javobimiz C bo'ladi. Chunki most of these people live in Asia where a person might eat 9 to 180 kilograms of rice in 1 year. Bunda Osiyo so'ziga qayerki deb bog'lovchi, ya'ni aniqlashtirish ketayotganligi uchun where qayer degan so'z to'g'ri keladi. 33-savol. 33-savolda biz were, ya'ni to be'ning o'tgan zamon shaklini qo'llashimiz kerak. Chunki but where did the rice come from? Indian people were growing, ya'ni o'stirishayotgan edi deb aytmoqchi bo'lganimizda past continuousda people ga were to be'si mos keladi. 34-savol. American settlers started growing rice about 400 years ago. Ago, ya'ni oldin degan so'zimiz kelganligi uchun buni past simple ekanligini bilamiz va past simple'da start, ya'ni boshladi degan so'zimiz started ko'rinishda keladi. Shuning uchun C variant to'g'ri deb hisoblaymiz. 35-savolda B variant to'g'ri keladi. B variant to'g'ri kelishiga sabab
bor degani, ya'ni u yerda bor. There are thousands of different kinds of rice degan ma'noda ishlatishimiz uchun bu yerda b variant grammatik jihatdan to'g'ri keladi. 36-savoldan boshlab boshqa turdagi savollarimizni ko'rib o'tamiz. Choose the right synonym to the word. Berilgan so'zga to'g'ri sinonim topishimiz kerak. Demak, life, yashamoq. 36-savol. 36-savolda biz berilgan savolga charchyapman. 36-savoldan boshlab boshqa turkumdagi savollarimizni ko'rib o'tamiz. 36-savolimizda berilgan so'zga to'g'ri sinonim topish talab etilyapti. Bunda live, yashamoq fe'liga sinonim reside, ya'ni D variant to'g'ri keladi. 37-savol. 37-savolda bizda katta harflar bilan berilgan so'zga antonim topishimiz to'g'ri keladi. You can sometimes find hill rice growing like grass in dry fields. Dry fields bu yerda quruq dalalar ma'nosida kelyapti. Demak, quruq dalalarga antonim ravishda ho'l, nam dalalar. Bu yerda A variant, wet varianti to'g'ri keladi. 38-savolda faqatgina to'g'ri fe'llar qatorini toping deb aytyapti bizda. Bunda to'g'ri javob B, ya'ni live va call. Bularning o'tgan zamon shakllari live it va call it bo'lganligi uchun qolgan variantlarda noto'g'ri fe'l yoki mutlaq noto'g'ri fe'llar qatnashishi mumkin. 39-savol. 39-savolda bizda sifatning, ya'ni berilgan katta harflarda berilgan sifatning orttirma darajasini, ya'ni choose the superlative degree to the word in capital letters from the statement degan shart qo'yilyapti. Ya'ni biz orttirma darajani topishimiz kerak. Rice is important food. Rice bu muhim ovqat. Demak, bizda important so'zini superlative darajasi the most important varianti to'g'ri keladi. Bunda javob C. 40-savolda berilgan pozitiv gapni present simple shaklida topishimiz kerak. U gap future simple da, present continuous da yoki past simple da bo'lishi mumkin. Demak, gapimiz past simple da berilganligi uchun the people first grew rice in China. Birinchi odamlar Xitoyda guruch o'stirishgan. Birinchi odamlar Xitoyda guruch o'stirishadi degan gapimiz to'g'ri bo'ladi. People first grow rice in China. 41-savol. What are the special flat fields where most rice grows called? Maxsus guruch o'stiriladigan dalalar nima deb ataladi? Bular paddies deb ataladi. Chunki berilgan tekstimizda paddies bu o'sha guruch o'stiriladigan dalalar ma'nosida kelyapti. 42-savol. 42-savolda berilgan gapni teskari formasini topishimiz kerak. Yana eslatib o'taman, u negativ bo'lsa pozitivga, pozitiv bo'lsa negativga o'tkazishimiz kerak. American settlers started growing rice about 400 years ago. Amerikaga qo'nim topgan insonlar taxminan 400 yil oldin guruch o'stirishni boshlashgan. Bunda teskari formadagi gapimiz taxminan 400 yil oldin Amerikada qo'nim topgan insonlar guruch o'stirishni boshlashmagan degan gap to'g'ri keladi. Past simple da gapimiz kelganligi uchun did yordamchi fe'li yordamga keladi. Bunda didn't bo'lib gapimiz yasaladi. American settlers didn't start growing rice about 400 years ago. Bunda B javob to'g'ri hisoblanadi. 43-savolda berilgan gapga xuddi shu ma'noni beruvchi boshqa gapni topishimiz kerak. Wild rice grows in lakes in Canada. Ya'ni yovvoyi guruchlar Kanadada ko'llarda o'stiriladi. Demak, yovvoyi guruchlar Kanadada topiladi degan ma'no to'g'ri keladi. Bunda D variant, wild rice is found in lakes in Canada, alternative meaning bo'lishi mumkin. 44-savol. Find the correct word according to the definition given below. Berilgan definitionga mos to'g'ri so'zni topishimiz kerak. Bizda definition guruchning ayni bir turi quruq dalalarda o'stiriladigan
Bu qaysi turi? Tekstga ko'ra bu B variant, ya'ni he'll rise guruchi. Xo'p, 45-savolda bizga tekstga ko'ra to'g'ri gaplarni topishimiz kerak. Bunda 1, 3 va 5 gaplarimiz tekstga ko'ra ma'no jihatdan to'g'ri bo'lganligi uchun A variantni to'g'ri deb hisoblaymiz.